suv tekindi, Captiva 2 mashinasi, kraskalari top-toza, 87 ming yurgan. Oppo mashina. Hop, mashinamizda faqat benzin yurgan ekan, hech qanaqa ishi yo'q. Motor qadovingizda 4 ta yumshoq yangi balon. Mashinamizning salon holatlari idealni, 5 baho. Umuman qirilgan, sirilgan joylari yo'q. Halol deyaptilar 87 ming. Sidenalarni ham qaranglar, matviy bo'lib turishini, idealni bo'lib turibdi salonlari ham, xudo xolasa, olasizlar, haydaysizlar. Orqalari ham idealni bo'lib turibdi. Holatlari tinu. Men to'g'risi o'zim bunaqa tinuv Captiva'ni kamdan-kam ko'rganman. Egalar любой проверка deyaptilar. Xohlagan joyingizga borib tekshirib olasizlar. Xo'p, bu mashinamizning narxi 11.5 ming. Egalar nomerlarini qoldiramiz. Bemalol telefon qilib baraka qilishingiz mumkin, lekin mashina zo'r bo'lib turibdi. Umuman kraskasi yo'q ekan. Haydayman degan odamga zo'r mashina, bosinglar.